Bolani oldida unaqa gaplashmang, okey? Qanaqa gaplashish kerak? Просто bu qiz yo'q bo'lganda o'zimiz gaplashsak, boshqacha narsa bo'lardi. Borib turib. Yo, turaversinlar. O, Akbar, qanaqa gaplashish? Adashdik. 400 bo'ladimi? Yo, 400 bo'lmaydi. Sizlar nima, kelishib olganmisizlar? Yo, miyanglar bilan urushib qo'yganmisizlar? Urushtirib qo'ysamchi? Yo, unaqasi hali tug'ilmagan. Ha. Xullas, bu telefoningizga 100 dollar bera olaman. Qo'limga bergin shu telefonni, undan ko'ra. Ha. Bo'ldi, borib toshingni tergin. Telefon, san bilasan, qanaqa telefon? Manga qarang. 11 bu. Hop, 11 bo'lsa ham mana bu chaqalarni ko'ryapsizmi? Asfaltga ishqalagansiz. Нормальный summa, нормальный summaga beraylik. Biz ham Necha pul berish kerak 11 ga? 50 dollar tushib berarmiz. Bo'ladimi? 350 gami? Ha. Yo'q. Qo'lingizni ola olmayman. Yangi стекло ham qo'yib beraman ustiga. Стекло ni xohlasangiz, men do'kondan qilib beraman. Nechta xohlasangiz? Nechta Mana, bo'ladiganini chaqa gapir, chiqasini. Bo'ladiganini gapir. 120 beraman, bo'ladimi? Ayjot, Yerga urib tashladilar-yu. 120, Ha. 300. Yo'q, o'zi narxlatdingizmi bozorga olib tushib? Men bozorda yuradigan bola emasman. Mani telefonim emas. Singlimni telefoni. Ha. Sotish kerak, yangi olish kerak. Singlingiz bilan gaplashasan bo'lmaydimi? Ne, menga telefon narxini so'rayapsan mandan? Bo'ldi, singlingiz bilan gaplashaman, Gaplash chetroq bo'lmasa bo'lib turavering unda. Давай, поговори, выйди. Necha pul bo'ladi degani? Siz aytingchi. 120 beraman. Yo'q, kim Yo, manga bilmaydi. qarang, shapaloqlaveraman hozir. Ayting, Qanaqa нормальный narx. gaplashyapsiz? Siz bilan qanaqa Tushunayapsizmi? gaplashish kerak? Bu unaqa sakrab tashlamang. O'zi 0 3 sakrab ekansiz o'zi. tashlayapsiz. Bo'ldi. O'zingizni biling. 130 bo'ladimi? Все, рассосаться qilganman. Yo, men kularmay. 150 beraman, bo'ladimi? 200. Yo, 150 bo'lsa olaman. Olasanmi? 150. Maziga yetarmagin. Yo, 150. Bo'lmaydi dedim. 150 ga oldim. 200. Barakami 150 ga? 200. 150. 5 oling, 200. 150 bo'lsa bo'ldi, ket. Yo'q, okey. 150. Bo'ldi, 5. Bo'ldi. Yadam, ben 50. Bo'ldi. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Tekshirib olaman, pulingizni beraveraman. Все.